ko'rsatuv homiysi Goodwill savdo belgisi. Assalomu alaykum, hurmatli go'zal va betakror ayollarimiz va qizlarimiz. Sizlar bilan yaxshi kayfiyatda shirin didor qadar dessertlar loyihasida ko'rishib turganimizdan bog'oyatda mamnunmiz. Bugun ham doimgidek sizlar uchun mazali bo'lgan dessertlarimizdan birini tayyorlaymiz. Bugun esa shirin oshxonamizning ajoyib mehmoni, go'zal va betakror qobiliyatli xonandamiz Sevara. Tunduzu, lekin uyqu yo'q. Yurak mazu Lekin davo yo'q aytganiga His Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Xo'shgapsiz. Sizni mana shu shirin oshxonamizda ko'rib turganimizdan bog'oyatda mamnunmiz. Kayfiyatlaringiz qanaqa? A'lo darajada. Juda ham yaxshi. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Sizni ko'rib turganimdan xursandman. Shohidaxon, anchadan beri ko'rsatuvlarni kuzatib boraman. Nahotki? Da, bugun nafaqat san'atda, endi fazandalik mahoratlarimni ham sinab ko'rar ekanman. Juda ham yaxshi. Nazarimda bugungi tayyorlaydigan desertimiz juda ham mazali bo'ladiganga o'xshayapti nazarimda. Albatta, shokoladli pirog endi hammaga yoqadi. Shokoladni hamma yaxshi ko'radi. O'shaning uchun ham xudo xolasi yaxshi chiqadi degan umiddaman. Albatta. Demak, ishni dastavval nimadan boshlaymiz, Sevara opa? Avval kerakli masalalarni aytsam. Yaxshi bo'ladi. Bizga 100 gram shakar, 300 gram qatiq, un, 300-400 gram atrofida 4 ta tuxum, sariyog' va shokolad kerak bo'ladi. Tushunarli. Ishi birinchi sariyog'ni eritib olish. Eritib olishga. Mana bu idishcha boradimi? Bo'ladi. Bu idishni gazga qo'yib, sariyog'ni solishimiz kerak. Baland qilamiz. O'rta olovda eritmasak bo'ladi? Ha, o'rta olovda. Mana sariyog'imiz ham erib qoldi. Ungacha ham siz idishga qatiqni solib, shakar bilan aralashtirib turing. Bir stakan taxminan shakar solsa ketadi? Yetadi. Yaxshilab keyin aralashtirish kerak. Sevaraxon sal boshqacha tayyorlamasmidi? Oldin qatiqqa choy sodasini aralashtirib olib, keyin shakar emasmi? O'zi hammani o'zini tayyorlash uslubi bor. Men o'zimni ozgina sirlarim bor, suvdanni kechiroq solaman. Juda ham yaxshi. Demak, hozir soda solsak bo'ladi? Ha, sodasini. Suvdanni endi soda bilan aralashtirsangiz bo'ladi. Sariyog'imiz ham erib bo'ldi. Uni chetga olib qo'yamiz sovishga. Hurmatli tomoshabinlarimiz, mana ko'rib turganingizdek, ozgina choy sodasidan qo'shyapmiz masalliqqa. Va yaxshilab aralashtiramiz. Undan keyin tuxumlarni chaqib olishimiz kerak. To'rtta tuxum, hammasini solamizmi? To'rtta tuxum. Albatta. Mana to'rtta tuxumni chaqib, siz aralashtirib yaxshilab bitta massada tekis qiling. Xamirimizni chiroyli qilib berasiz. Sevaraxon, san'at sohasiga, ya'ni xonandalikka bolaligingizdan qiziqqanmisiz? Bolaligimdan qiziqqanman, lekin hamma narsani o'zini vaqtida bo'lgani yaxshi degandek, shu mana endi vaqti kelibdi, shu sohaga kirib ijod qilyapman. Juda yaxshi. Qancha bo'ldi ijod boshlaganingizga? Ijodni boshlaganimga hali 1 yil bo'lmadi, lekin 1 yil ichida 1 yil ichida 3ta klip, 3ta ashulani yozdirib bo'ldik. Ha, aytgancha sizni o'sha kliplaringiz orasida 2ta klipingizni tomosha qildim. Juda ham chiroyli chiqdi, menga yoqdi. Oxirgi klipimizni ham xudo xolasi yaqinda premyera qilamiz.
Judayam yaxshi. Endi nima qilamiz? Un qo'shsak bo'ladimi? Endi un qo'shib, un qo'shib aralashtiramiz. Sevaraxon, ko'pdan beri ijodingizni kuzatib boraman. Qo'shiqlaringiz juda ham yoqadi menga. Ayniqsa sokin taronalaringiz juda ham chiroyli chiqadi. Sho'x taronalaringiz ham juda ham o'ziga xos. Lekin meni ko'p qiziqtirdi. Qanaqa kompozitorlar bilan ishlari kelinglar. Qo'shiqlari juda ham did bilan tayyorlanadi. Birinchi qo'shig'im Mayus Sokin sevgi haqida tarona edi. Uni Jasur Badalbayev bilan birga yozganmiz. Jasur akaning ishlari juda ham yoqadi menga. Shu sevgi to'g'risida juda ham chiroyli aranjolar, hit taronalarni yozganlar. Shuning uchun birinchi ashulamda ular bilan ishladim. Ikkinchi ashulamda Zafar Qodirov bilan ishladik. Ali degan taronam. Ko'pchilik biladi bu taronamni. To'g'ri. Mana shu taronadan hozir jonli ijroda tomoshabinlarga ijro etib bersangiz qanaqadir yodga olisharmidi bilmaganlar. Albatta. Faqat undan oldin sariyog'imizni sovolamiz, chunki sovuq bo'ldi. Kelishdi. Bekalarga maslahatim, sariyoni hech qachon issiq holida somang. Sariyoni sovutib, keyin masalamizga, xamirimizga qo'shsa bo'ladi. Xona haroratiga kirgandan so'ng masalliqqa qo'shsak bo'ladi. Qo'shaveray. Mana sariyog'imizni sob bo'ldik. Endi maxsus moslamamizni olib bersangiz yo aralashtirib tursangiz, men sizga jonli ijro. Bo'ldi, kelishdik. Qani jonli ijroda. Boshladik. Na sen kelding, na men bordim. Al, al, aldoqchim. Na sen kelding, na men bordim. Al, al, aldoqchim. Yo'llaringga qarab toldim. Mani, mani, aldoqchim. Na sen sezding, na men aytdim. Mani, aldoqchim. Dunyoki sen aldading. Kelmayin hayallading. Dunyoki sen aldading. Kelmayin hayallading. Aldoqchim. Ali, Ali, jonim Ali. Qarashlaring seni buncha vahmali. Ali, Ali, jonim Ali. Qarashlaring seni buncha vahmali. Hozir shu tomoshabinlarimizdan orasida Ali ismli yigitlar bo'lsa, juda ham xursand bo'lib ketishdi, o'ylayman. Albatta. O'zi Ali ismli yigitlarga atalgan bag'ishlangan shulada bu. Qachon shu Sherdor, Sherali ismli yigitlarga ham atab qo'shiqlar? Xudo xolasin, yarimiz bor, lekin hamma hech qaysi yigitni xafa qilmaymiz. Hammaga atab ashlaytamiz. Yaxshi. Hozir ijod borasida qobiliyatingizni bildik. Oilada qanaqasiz? Oilada mana shunaqangi shirin bo'lgan shirinliklarni tayyorlab turasizmi? Ovqatlarga qanaqasiz? Oilada o'zi faqat men qilgan ovqatni yeyishadi uyda nimagadir. Yolg'on gapirmayapsizmi? Yo'q. Ayniqsa odamlar men qilgan ovqatlarni juda ham yaxshi ko'radilar. Hozir ijod bilan mashg'ul bo'lganim uchun ko'pincha tayyor shirinliklarni olaman. To'g'ri, hozir ko'pchilik ayollarimiz, ayniqsa ishlaydigan, o'qiydigan ayollarimiz va qizlarimiz shu narsaga o'rganib qolishdi, lekin bu yomon-ku. Endi nima deydi? Vaqt masalasi, tig'iz. To'g'ri, vaqt. Lekin shanba yakshanba kunlari menimcha oilangiz uchun, dasturxon uchun vaqtingizni bag'ishlasangiz kerak, to'g'rimi? Albatta. Hamma qizlar va ayollar qator. Shanba yakshanba kuni biz sinim ikkalamiz ijod qilasizlar. Ijod qilamiz. Oshxonani talashamiz. U men qilaman deydi, men aytdim, yo'q, men qilaman deb ikkalamiz ovqatlarni talashamiz. Yaxshi-ku. San'atdan, oiladan bo'sh vaqtlaringizda nima bilan shug'ullanasiz? Nimaga qiziqasiz o'zi? Men raqsga qiziqaman. Raqsga qatnayman bo'sh vaqtlarimda. Keyin sizga o'xshab men ham dizaynerlikka qiziqaman. Bu yaxshi. Chiroyli kiyimlar, fasonlar yaratishi, moda jurnallarini ko'rishi. Ana endi xamirimizni ikkitaga bo'lib olamiz. Nimaga? Idishga solib, kakao bilan aralashtiramiz. Bittasi oq, bittasi qora bo'lish kerak-da. To'g'ri. Tushundim. Unda qoshiqcha bilan ko'tarib, siz ko'tartirsiz. Bo'ldi. Yetadi. Ana, demak, mana shu idishga kakao qo'shamiz-a? Albatta. Bilasizmi, sizni ko'plab ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib turaman. Sayohat qilishni yaxshi ko'rasiz-a? Hali u davlatda, hali bu davlatda, hali Xitoyda, hali
Parijda. O'zi sayohat qilishni juda yaxshi ko'raman. Dardimiz bir ekan. Men ham juda ham qiziqaman. Shu har xil mamlakatlarni urf-odatlarini, ularni madaniyatini, tarixini, tarixiga juda ham qiziqaman. Ayniqsa arxitekturasini aytmaysizmi? Ayniqsa Fransiyani, Parij arxitekturasi. Liboslari juda ham chiroyli. Har bir davlatda o'ziga xos liboslari, urf-odatlari, madaniyati bor, to'g'rimi? To'g'ri. Qaysi davlatlarda bo'lgansiz siz bo'lmasa? Ko'p davlatlarda bo'lganman. Shularda eng birinchi borganlarim ichida Yevropadan Fransiyada bo'lgan. Yevropa mamlakatlaridan. Yevropa mamlakatlaridan Fransiyada bo'lganman. Men ham bo'lganman. O'zimiz Osiyo atroflarida Dubayda, keyin Istanbulda, o'sha Turkiyada, Malayziya, Tailand, jannat makon yurtimizning barcha viloyatlarda bo'lganman. O'g'o, juda ham yaxshi. Men ham yaxshi ko'raman. Bilasizmi, O'zbekistonimizda juda ham go'zal viloyatlari bor. Har bitta viloyatlarni, har bitta shaharlarni bir-biriga o'xshamaydigan boy arxitekturasi bor, bilasizmi? Bilaman. Ayniqsa Buxoro, Samarqand, Buxoro, Xorazm. Hammasini o'zgacha bir arxitekturasi, tarixi bor. Hammasiga qiziqaman. Hozir bizga duxovka listi kerak bo'ladi. Xamirimizni chiroyli qilib yoyamiz. Katta bo'lsinmi yoki o'rtachami? Katta bo'lursin. Mana shu bo'ladi? Bo'ladi. Xamirimiz listga yopishib qolmasligi uchun maxsus qog'ozimizni solamiz. Bo'ladimi shunaqa? Bo'ladi. Ba'zilar mana shu listni yog'lab ham olishar ekan, ba'zilar un sepadi. Hamma har xil qiladimi? Hamma har xil qiladi, lekin eng yaxshi usuli maxsus qog'ozga ustiga yoyilgani. Chunki xamirimiz yopishib qolmaydi listga. Mana endi bir qoshiq oq, bir qoshiq qora xamirimizdan solib. Ketma-ket bir qoshiq oq, bir qoshiq qora quyib ketaveringlar, shunaqami? To'g'ri. Menda bitta g'oya bor. Keling, boshqacharoq isib tayyorlab ko'ramiz. Qani? Tezroq bo'ladi, vaqtdan ham yutamiz, keyin ham uy bekalari uchun ham juda ham qulay deb o'ylayman. Yarimiga qorani solamiz, yarimiga oq xamirni hammasini solib, keyin aralashtiramiz. Bo'ldi, bo'ladi. Unda siz qorani soling, yarimiga men oq solaman. Mana xamirimizni solib bo'ldik. Endi uni mana shunaqa qoshiqni teskari qismi bilan hozir maza qilib rasm chizgandek ijod qilamiz hozir. To'g'risini aytsam, o'zim topganman o'ylab, endi bilmadim. Har doim har xil naqsh bo'lib chiqadi. Bu safar bilmadim qanaqa naqsh chiqadi, ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, hurmatli tomoshabinlarimiz, xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi esa biz 40 daqiqaga mana shu duxovka pechimizga qo'yamiz. Bir 180 daraja haroratda pishirib olamiz. Pirogimiz pishgunga qadar esa biz uni bezatish ishlari bilan mashg'ul bo'lamiz. Albatta, bizga buning uchun mana shunaqangi chiroyli shokoladlar kerak bo'ladi. Buni biz hozir eritib olamiz. Marhamat, Zaraxon. O'z idishimizni olib bersiz. Bo'ladi. Qanaqa idish? Kichkina edi. Kichkina. Bo'ladimi shu? Hammasini solamizmi? Hammasini solamiz. Shahzodaxon, bezagimizda yana bitta siri bor. Shokoladimizga ozgina sut qo'shib yuborsak, demak, ozgina sut qo'shsak ham suyuqroq, ham mazaliroq chiqadi. Bir qoshiqchami taxminan? Bir 3-4 choy qoshig'ida. Mana shokoladimizni eritib ham oldik. Pirogimiz ham tayyor bo'ldi. Duxovkadan osaydan bo'ladi. Bo'ladi. Zo'r-ku, Sevaraxon qaray. Juda ham chiroyli bo'libdi. Juda ham chiroyli bo'ldi dedim. Ishtaha ochadigan. Ishtaha ochadigan.
Endi buni likopchalarga sarbasa ham bo'ladi. Kesib chiroyli qilib bezatish kerak. Bo'pti. Katta idish bo'lsinmi yoki kichkina? Bo'ladi. Qanaqa uch burchak shaklida kessangiz chiroyli chiqadi. Mana ko'rib turganingizdek, hurmatli go'zal va betakror ayollarimiz, mana bizning shirinligimiz deyarli tayyor, faqatgina bezatish jarayonlarigina qoldi. Albatta, buni hozir Sevaraxon bilan birgalikda amalga oshiramiz. Menga topshirasizmi? Mana shirinligimiz tayyor bo'ldi. O'ylaymizki, sizlarga manzur bo'ldi deb. Endi esa sizni mana shu kursimizda tashrif yurganingiz uchun quruq qo'l bilan qaytarmoqchi emasmiz. Siz uchun atalgan maxsus sovg'amiz bor. Albatta, homiyimiz Goodwill savdo belgisi tomonidan. Va sizga manzur bo'ladi va xonadoningizdan chiroyli joy egallaydi degan niyatdamiz. Rahmat sizga. Tashrifingizdan boshimiz ko'kka yetdi. Kelgusi ijodlaringizga ulkan parvozlar tilab qolamiz. Rahmat. Ko'rsatuvlarga taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat. Xursand bo'ldim sizni ko'rib. Biz ham xursand bo'ldik. Teletomoshabinlarga hamma yaxshi tilaklarimni tilab qolaman. Sog'-salomat bo'linglar. Tashrifingiz uchun rahmat kattakon. Boshimiz ko'kka yetdi tashrifingizdan. O'ylaymizki, ijodlaringiz bundan-da yanada gullab yashnaydi. Ulkan parvoz tilab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Oilangizni faiz va baraka aso tark etmasin deya sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha azizlar. Xayr. Ko'rsatuv homiysi Goodwill savdo belgisi.